Yangi yilni qor bilan kutish baribir boshqacha. Bu narsani siz Toshkentda yoki bo'lmasam boshqa joyda topa olmaysiz. Lekin Toshkent viloyati Angren shahrida Yangiobod sanatoriyasida har yili Yangi yil payti bizda qor bo'lmoqda. Mana bu videolar orqali ham ko'rishingiz mumkin. O'tgan yili Yangi yil bayramimizda shou dasturlar, konsert dasturlari va albatta bayramona dasturxon bo'lgan. Bu safar esa undan ham yaxshi bo'ladi. Joylar soni juda oz qoldi. Yangi yil yaqin. Oilaviy muhitda, sanatoriyada, tinchlikda, xotirjamlikda Yangi yilni nishonlamoqchi bo'lsangiz, albatta tashrif buyuring. Sizni kutamiz. Aytgancha, batafsil ma'lumot olish uchun 95 029 04 04 raqamlariga qo'ng'iroq qiling. Salomat bo'ling.